rule your life and be the moderator. Live it up, let it flow, loose it up, let it go. Be the miracle, your own commando. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan yana bir mo'jiza. O'zga olamga sayohat qilgan otaxon. Biz bugun ular bilan suhbat qilamiz. Siz bizga aytishingiz bo'yicha siz o'zga olamga borib kelgansiz. Bu 2-chi marotaba tashrifingiz bo'lgan. Xo'sh, bu tashrif qanday sodir bo'ldi? Siz bizdagi dard yo'q kasallarni davolash yo'llarini ulardan so'rab kelgansiz. O'sha ayol kimligini bilasizmi? Yo'q, siz o'sha ayolni ko'rsangiz taniysizmi? Aynan o'sha kasallik bo'lgan chalingan odam qaysi? Bu sizning pul orqasidan emas, balki pul sizning ketingizdan quvishi degani. Nima o'ylayapti o'zi? Bu yil nechinchi yil o'zi? Mani otim nima edi?